Kia Bongo mashina qabul qilib oldi. Bunda bo'lgan holat gulshetirda do'shi bor. Porlutgan shunaqa kamchiliklar bor. Bunaqa issiqda bizga yordam keladigan ventilyator yoqib qo'ydi. Shovodas muzda bo'ldi. Tomog'am mana muzda ichib, ancha tomog'am oldirib qo'ydi. Yaxshi gapiryapti. O'zim birga ko'ramiz yamiga tushgan holatda. Mana yamiga tushib oldi. Birinchi holati ko'rib turibsizlar. Uni ketgan chirib o'tdi, eng oxir chasti bo'ladi. Bu tomon oppoq, bu tomon qorayib ketgan. Tepa qismi yorilib ketgan. Hozir bak oqaradi, ko'ramiz. Mana zbakka yechib oldi. Buni yechish ham qiyin bo'ladi. Mana. Ustidan chirib bo'libdi. Mana yo'llar. Mana yangi chaqtirib qoldi. O'ziga to'g'rilamadi, mana yangi bo'sh qo'yadigan bo'ldi. Uchun kesib, mana eskidagini rad qilamiz. Yangi bo'ladi. Diqqat qilish yangi chaqtirib zo'r bo'ldi.